ассалаумалейкум зебін шахметоваман психолог психотерапевтман сауалдарыңызға жауап беріште давам етамін ассалаумалейкум зебін сопа сізге катта үміт боғлап жазыпманман адамларға жардамыңыз керек адамлар 1951 жылы туылганлар пенсияда дилар карантин кечеем ишлардилар карантин сабап 25 мартта үйде отырып қалдылар 21 апрельларда boshlab kundan kunga ancha siqilishlari boshlandi negativ xayollarga berildilar panika ataka boshlanib vahima qo'rquvga tushib qoldilar tomoqlaridan ovqat o'tmay qoldi narsa yemoqchi bo'lsalar yo'tal tutib hovliga yugurib chiqib ketadigan bo'lib qoldilar uyqusizlik boshlandi miya dam olmasdi ko'zlarida faqat qo'rquv ko'rinib turardi 1 may kuni psixiatrga olib bordik amitriptilin olzap antidepressantlarni yozib berdilar ko'proq ovqatlaning dedi bir oy ichida ozib ketgandilar kam yevotuvdilar ertasiga oshqozon va qizil o'ngachda tekshirtirgani onkolog maslahat berdi shohmetga olib bordik kuchli shamollash ekan davolashni boshladik lekin psixiatr yozgan dorilari 4 kun ichib keyin bosh tortdilar shu dorilardan keyin uxlashni boshlagandilar majburlamadik oldin oshqozonni davolaylik dedilar hozir oshqozon yaxshilandi ovqat yeyaptilar lekin vahimalari qolmadi psixiatrga bormayman dorilarni ham ichmayman o'zim tuzalib olaman deydilar dori ichishga ham psixiatrdan ham qo'rqyaptilar lekin shifokorsiz tuzalmasalar kerak chunki faqat negativ xayollarga berilyaptilar sizni vahimaga taalluqli veb seminarlaringizni eshitdim va sizdan yordam so'rab murojaat qilayotganim Alloh sizdan rozi bo'lsin yordam bering bir dugonam sizni tavsiya etdi oldindan rahmat shifo Allohdan o'sha otangizlarga shifo tilagan holda meditsina jihatidan vahima kasalligini nima ekanligini panik ataka nima ekanligini tushuntirib beraman tashqi dunyodan kelayotgan ma'lumotlar xuruj sifatida surunkali yoki zarbali stress bo'ladigan bo'lsa miyada bu stress gormonlarini masalan organizmda stress gormonlarini paydo qiladi stress gormonlari yurakni tez urishi oshqozonda tomoqda bir narsa turib qolgandek bo'lib birdaniga tomoq qaltirab oyoq qaltirab odam ichida sovuqlik his qilib ichida bir narsa dir qaltirayotgandek his qilib uxlamasdan ichida bitta katta kuch bo'lib qiyin holatga tushib qoladi inson endi haligi yomon narsa bo'lmasa ham haligi vahima kelaveradi panik ataka kelaveradi buni o'sha Wilhelm Reich shundoq tushuntirib berganlarki tashqi dunyodan kelayotgan yomon o'sha stress juda qattiq insonni jumbushga keltiradigan stress ya'ni balkim o'sha karantinda qolib ketib endi nima bo'ladi deyish qanday oilani boqaman deyish yoki ungacha bir qandaydir bir stressor voqealar hayotida bo'lib o'tgandirlar surunkali uzoq payt ezilib yurgan stressorlar bo'lgandirlar bularni hammasi organizmda mishni pansir deydi ya'ni mushakni toshdek qotishiga olib kelar ekan ya'ni o'sha yurakda oshqozonda oyoqda bo'lsa oyoqni bir joylarida mushak qotishi bo'lar ekan o'sha mushak qotib qolgan joyni ichidagi gormonal sostav ya'ni gormonlar qanaqa desak o'sha vahima gormonlarini vahima gormonlari yig'ilib qolgan bo'lar ekan o'sha mishni pansirda o'sha mishni pansir yurakda bo'lsa birdaniga yurakda shu qaltirash urib ketish bo'ladi oshqozonda bo'lsa oshqozon toshday qotib qolgandek bo'ladi bir narsa turgandek bo'lar ekan yurakda bo'ladi yuragimda bir narsa g'ash bir narsa turibdi deyaveradi hadeb o'pkada bo'lsa nafas yetmagandek bo'ladi deb haligi o'zicha nafas olaveradi ichiga ichimga havo kirmayapti mana shu bir narsa turibdi oxirigacha nafasim kirmaydi deydi bosh og'rigandek bo'ladi miya dam olmaydi man o'lib qolaman degan qo'rquvlar keladi mana shu paytda
ikkitasi mutaxassis ishlaydi, psixiatr ishlaydi va psixoterapevt ishlaydi. Og'ir holatda psixiatr ishlaydi, undan keyin psixoterapevt ishlasa ham bo'ladi. Lekin psixoterapevt o'sha fikrlarni o'zgartirib berganligi tufayli panika atakadan chiqib ketadi inson. Psixiatr ham o'sha dorilar berib, tinchlantiruvchi dorilar berganda karax bo'lib qoladi, qandaydir bir shu tashqi dunyo depersonalizatsiya, derealizatsiya deyiladi, ya'ni tashqi dunyoni bir multfilmga o'xshab ko'radi, bir g'alati ko'rinadi tashqi dunyo. Tashqi dunyoda o'zini joyini topa olmagandek his qiladi inson. Mana shu panik atakadagi odamga ikkita mutaxassis yordam beradi. Birinchisi psixiatr va u bilan birga yonma-yon turadigan mutaxassisni oti psixoterapevt, psixolog emas. Endi nima qilish kerak? Endi agar bular o'sha kerakli mutaxassisdan o'tib dorilar olibdilar, endi psixoterapevtga tayyor bo'libdilar, lekin karantin payti hozir konsultatsiya qila olmayman. O'sha 10 ta video bor, o'sha panik atakada yordam beradigan 10 ta videoni YouTube'ga qo'yib qo'yganman, ana shuni ko'rsinlar va agar o'sha men tuzalmoqchiman, mana shu videolardan men saboq oldim, qanchadir foiz yaxshilandim desalar, menga telefon orqali murojaat qilinglar. Bu holatdan nasib inshaalloh chiqarib beraman.